Yunusobod tumani Katta Hasanboyda joylashgan 3 sotixli korobkamizni sotiryapti. Binoimizni podval 1-chi va 2-chi qavat 360 kvadrat bu hovlimizning ko'rinishi. Adintir yoshli sport kompleksidan kirib kelurish, bunaqasiga betonka tarafdan bo'lsa sheribomdan kirib urishdi. Yangi mahallada yangi hovli 3 sotixli sotuvda. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, joy egalarini telefon qilib to'liq ma'lumot to'g'risiz.